Assalomu alaykum, chorvador aka ukalar. Bugun Oybek ilk video mana bunaqa aka polvonlaridan bo'ldi. Video rolikni oxirigacha ko'ring, afsuslanmaysiz. Haqiqiy legioner buqalar, aka, mana bunaqa chempionlari, yo'lbarslari kelgan, aka. Narxi 11 million 800 dan boshlanadi, aka. Oxirigacha ko'ring, inshaalloh afsuslanmaysiz. Laykni bosib qo'yaverasiz, akalar. Assalomu alaykum, chorvador aka ukalar. Barchamiz chorvamizga Alloh taolo baraka bersin. Xudo xohlasa, erta tongdan yaxshi niyat, yaxshi kayfiyat bilan, aka, video roliklarimizni boshlab olganmiz. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i Qatag'on mahallasidan Otabek ukamizni xonadonlaridamiz, akalar. Xudo xohlasa, molni chempionlarini so'ragan aka ukalarimizga, mana bunaqa, aka, yelkani чётко yorib qo'ygan variantlaridan so'ragan aka ukalarimizga, xudo xohlasa, mollarni yaxshilari kelgan, kelib ko'zingiz bilan ham ko'rib olishingiz mumkin. Xudo xohlasa, olgan inson albatta bir so'z bilan aytganda, aka, baraka topadigan variantdagi buqalar kelgan. Xudo xohlasa, videorolikni oxirigacha ko'rib, layk bosib, do'st birodarlarga jo'natib turasiz. Biz qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni yoritib borishda harakat qilamiz, aka. Xudo xohlasa, chiroyli поддержка ni qilib, videorolikni oxirigacha ko'rib turish sizdan, aka, bizdan chiroyli обзор bo'ladi. Yemoq ichmog'i, доставка xizmatlarini, aka, birgalashib tanishtirib boramiz. Otabek. Obunachilar, assalomu alaykum. Uzoq yaqindan turgan aka uka, opa singil, hoji bu hojonalar. Oybek aka, biz legendalarni olib kelib qo'yganman, aka. Xudo xohlasa, videoda o'tkazmasdan ko'rasizlar, obunachilar. Zo'rlari kelgan biz o'zi. Gap so'z. Narx navolarichi, narx navolari, aka, o'ta yengil qilib qo'yib beraman. Otangizga. Xudo xohlasa, bugun bu narx ha, bu ovozda emasda, solishtirib ko'rsin. Faqat Oybek yuzida bo'ladi, aka. Keyin boshqalarda. Gap so'zi yo'q. Uzoqlar Layk ko'rsatdi, turib aka. turaverasiz. Xudo xohlasa, aka, biz boshladik. Qorin holati, molni, aka, стойка si, uzunligi, oyoq qo'li, aka, mana chehralari ham gap bo'lishi mumkin emas, akalar. Ko'ring. Joning Oybek aka. sog' buyurlar. Shuni ham eshib chiqarib qo'yaman, aka. Bo'ldi, gap Zo'r, so'zi. sifat zo'r. Tushunarli. Bilyapti. 95, aka. Bo'ylari 95, Bir ikki akalar. sani taqaba qolishadi. Mana, muja. Mana, aka, buzovni ko'ring. Joning sog'. Eng kichigi shu, aka. Buzov turishini ko'ring, oldilarni. Sifat sorti ideal, akalar, ko'ring. Joning sog' bo'ladi. Oybek aka, buni o'zini aytamiz bitta, aka. Hop. 12 million so'm. Xayri bor, aka, savdosi bor. Gap so'zi yo'q. Telefon qilishsin, o'tib beraman. Yo'q, aka, desangiz keng. De. 11 million 800 ming so'm. Ko'ngil jizdiy odam telefon qilaveradi, vodiy bo'ylab meni bo'ynimda, aka. Barakasini Barakasini bersin, bersin. Akalar. 12 million so'm savdosi bor. Yo'q, bitishini aytsin deganlarga 11 million 800 ming so'mga, aka, yetkazib borib beriladi. Endi mana buzovlar ko'r. Arzon bo'ldi lekin. Aka, aytyapman, videoda oxirigacha ko'rishsin. 100 ming, 200 ming emas, 400 ming, 500 ming imkon qadar qilib yengil qilib qo'yib beraman, aka. Bo'ldi. 5 ta qo'lda o'zg'a tiqmaymiz. Azina payda qilsin, sotamiz, aka. Joningiz sog' bo'lsin. Mana buzovni ko'ring. Akalar, ko'ring. Ay, mashalloh. Buzov figurasi o'ta zo'r, aka. Akalar. Molim dahshat. Xudo xohlasa, oldin to'lov kelyapti. Uzunligida zo'r. Kalla bosh to'rtburchak turibdi, aka, ko'ring. Oyoq qo'l holati yomon emas, akalar. Endi Buzov, aka, ichi tortilib molni turibdi. tushungan tushunadida, shu arqonga tushmagan ekan. Lekin Bunday tortilib Oybek aka turibdi. 98. Mana buzovni oldilarni ko'rsating, aka. Buzovni hammasini oldi oyoq, orqa oyoq hamma yerini ko'rsatib keting. Kelib ko'rishsin, xohlasa onlayn olsin, mollar uyaltirib qo'ymaydi, aka. Tushunarli. Bu birinchisi bo'ldi, bu ikkinchisi, Oybek aka. Mana buzovni ko'ring. Mana buzovni. Joning sog' bo'linglar. Mana, aka, ko'ring. Bu ikkinchisi. Mana uchinchisi. Bu qon birorta hali xunojin kallasi yo'q, aka, ichida. Hammasi yumaloq kalla. Bu uchinchisi, Oybek aka. Bu uchinchisi. Kalla boshlarini ham ko'rsatamiz, obunachilar. Mana to'rtinchisi, aka. Ash. Ash. Коробка si zo'r ekan, obunachilar, ko'rib turibsiz. Xudo xohlasa, Uzunligi ham zo'r ekan buzovni. Akalar, musofir akalar olishyapti, ko'rishyapti. Bemalol, aka, olib ishni bitiraverasiz. Xudo xohlasa. Mana beshinchisi, aka. Beshinchisi. Joning sog' Mayli. bo'lsin. Mana oltinchisi. Polvonligini ko'ring, aka. Oltinchisi. Oybek aka, narx navosi desangiz hali maydalab turish kerak yo'q, aka. Albatta. Dangal gapirgan yaxshi. Yo'q narsani aytmay, aka. Hali 13,5 dan, 13 million 600 dan desam ham bo'ladi. Bu yak yo'q gap bo'lib qoladi. Aka, keling, bunday qilaylik. Aka, 13 million so'mdan 6 tasini bir yerga olsa xayri bor, aka. Tanlab olsa 300 ming so'm plyusi bor. Tanlab olsin, 300 ming so'm minusi bor aka. Men tanlab beraman. Dalagasini bersin, gap so'z yo'q. Hop, zola aka, endi bitta mana emas, manavisi ham, shveti ham, misol 13,5 dan deb o'zim ham chiqaryapman-da aka. Maqsad sotish просто aka, narx qo'yish va chiqarish emas. Tushunarli, akalar. Ko'ring. Kovushlarni qaytarib turibdi aka. Joning sog' bo'lginlar. Akalar, molni hammasini olib baraka topadigan. Gapni qisqasi qilib aytganda, olib baraka topasiz, xudo xolisa. Mol aka birdan 98 gacha. 95 плюс minusda olishaversin. Bu birinchisi bo'ldi, Oybek aka. Hop. Uzoqda ko'rdim. Polvonligi, uzunligi, kesimi aka. Hamma yeriga gap Mana bo'lishi bu mumkin ikkinchisi. emas, mana ko'ring. Oybek aka, mana shu buzovni oldilarni ham olib qo'ying. Mana buzovni. Hali zapas deymiz-ku, qapasi ham bor ekan jonivorda aka. Molni aka sifat holati zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Hammasi ham, akalar. Barakasini bersin. Bir плюс. 1 metr ziyod, akalar. Aka, 1 metrdan olishaveradi bo'ylarini, ha? Ikkovini ham ko'rishalik, yo'q narsani aytib, "Voy aka, 14 milliondan, 14 million 200 dan" unda demaylik aka. 13 million 750 ming so'mdan xayri bor aka. Jupiga olsin, chirayillab o'tib beraman. Tushunarli. 13 million 750 dan savdosi bor. Savdosi bor. Tanlab olsin, yoqqanini tanlab olsin aka. Bo'ldi, tushunarli. Aka, mana. Mana buzov. To'qol variantda aka. Mana ko'ring. Tuya jarayoni boshlangan buzovda mana. Joning sog'. Tum qora bo'lib tulayapti. Tushunarli. Angusga gibrid, pangusga gibrid demaymiz. Mana shu narsa aka. Tushunarli. Aka, molni ko'rib turibsiz. Kalla boshlari holatini aka. De orqa oyoqlariga, qorin qismlariga yetib olib. Endi mol yaxshi. Aka, Haligi deb gapiraversangiz ham odamga erish tuyulib qoladi. Yelka holatlarini ham ko'rib turibsiz. Tekis aka buzov. Aha, tushunarli. Bo'ylari bir aka. Hop. Narxi 14 million 400 ming qo'ymoqchi edim. Hali savdosi bor deb 14 ga bermoqchi edim-da, gapni ochig'i. Tushunarli. Unaqa emas, aka. Bermoqchi dedi. 14 million so'm berishsin, vodiy bo'ylab доставка si yetib boradi aka. Bo'ldi, tushunarli. 14 million so'm vodiy bo'ylab aka доставка si бесплатно yetib boradi. Ko'ring. Navbatdagilar. Ikki bir xil ekan jonivar aka. Bir xil qilib boqaman deganlarga, akalar, bitta tulovdan chiqazib qo'ysangiz, molni sifat sorti o'zi boshqacha narsa bo'lib qoladi, ko'ring. O'zi mol bilayotgan odamlarga rosa tulovdan chiqayapti-da, akalar. Ko'ring. Oyoq qo'lni polvonligini. Joning sog' bo'l. Ko'shini qaytarib turibdi aka ikkovi ham. Sog'lik, salomatlik, zo'r buzovlar. Bu birinchisi bo'ldimi, Oybek aka? Zo'r, aha. Bu ikkinchisi aka. Molni ko'ring, aka, uzunligi ham dahshat. Qo'ybasini aytib qo'yasiz-a, bu что Aka, hop, onlayn ko'rayotgan aka ukalar katta kichik ko'rinishi bir mumkin-da. olti. Lekin orqa pachkaliklari ana shunday. Ha, Bo'ylari biri 6, biri 5 shunaqa ekan. aka, buzovlar tulatib qo'ysan, o'z o'zidan 18 million bo'lib qoladi aka buzovlar narxi. Shunday. Hozir. Biri 5 dan biri 8 gacha aka. Biri 5 dan biri 8 gacha, biri 5 dan olsin. Tushunarli. Gavdasiga zarracha nimam yo'q, lekin nega, Oybek aka, mana shu buzovni ustini ko'rsatmayapsiz aka? Hammasidan polvoni shu. Ko'ring, akalar. Molni ustki qismi holatlarini. Aka, molni sifat sorti ideal. Ko'ring. Aka, eng muhimi narxida. Narx o'ta yengil. O'ta arzon qilib qo'yib beramiz, xudo xohlasa, obunachilarga. 14 million 500 ming so'mdan aka. 14,5. 14 million 500 ming so'mdan uchovini bir yerga olsin, savdosi bor aka. Yana o'tib beraman, xudo xohlasa, aka. 14,5 milliondan savdosi bor. Mana shu mollar ham arzon haligi tagiletdan birinchi съёмка miz u. Ey, unaqa unaqa baqir chaqirga tushungan odam o'zi tushunib olyapti molni. Zo'r. Ko'ring. Hamma bir xil aka. Bo'ldi. Tanlab olishga deyishadi bo'lsa, 15,5 million yo'q, 15 ham yo'q, 14 million 700 ming so'mdan yoqqanini olishsin aka. Bitta olishadi bo'lsa. 14 million 700 dan yoqqanini aka tanlab olishaveradi. Akalar, tashqaridagi ko'chatlar yorishda davom etamiz, Biz o'tirib akalar. Xudo xohlasa, boru molni chempionlari desak bo'laveradi, aka. Haqiqiy ideallari, arqonga tushmagan, bir qo'ra qilib boqaman degan aka ukalarga bir qo'ra qilib boqadigan variantdagilari kelgan. Mana daraxt soyasi tushib qolayotgan bo'lsa, imkon qadar yechib ko'rsatib beramiz hammasini. Чтобы haligi yo salqin emas, yo oftob emas bo'lib qolyapti-da, erta tongdan olyapmiz, aka. Laykni bosib turaverasiz, Otabek. Oybek aka, yaxshi ko'rinmasa telefon qilsin, bitta-bitta ham video ham tashlab beraveramiz aka. U muammo emas. Mana shu yerda bo'sh yuradi aka. Tushunarli. Qaysi tomondan boshlaymiz? Maydrog'idan, kattarog'idan? Hammasini bitta ham qo'yamiz, alohida ham qo'yamiz aka. Bo'ldi, ketaveramiz, qaydan bo'lsa. Boshlayveramizmi shu yerdan? Pastga boramiz. Mana ko'ring aka. Obunachilar, ko'ring. Bu birinchisi. Endi aka, qarang-da, mana molni ko'ring. Tulab turibdi, ko'ring, qanaqa chiroyli bo'lib qolyapti. Anaydaqa molni ham shunday tulatib qo'ysangiz shunaqa yaltiraydi. Chunki korobkasi shunaqa zo'r, ta, obunachilar, hammasi suyagi yaxshi mollar. Hop, ko'ring. Bu birinchisi aka. Hop. Buzovlarni xudo xohlasa bir qo'ra qilib hayda boqadigan aka, haydab haydab topilmaydigan nazira kecha kunduzda. Bu ikkinchisi. Bu ikkinchisi akalar. Ko'ring. Buzovni ko'ring. Choning sog' bo'lganlar. Bu uchinchisi. Mana ko'ring. Uchinchisi, obunachilar. Mana simentalar gibrid bergan lekin menga. Uchinchisi. Tushunarli, ko'ring. Mana to'rtinchisi aka. Voy mashalloh. Buni ham kerak zo'r aka. Obunachilar. Endi bilmadim, balkim joyida ko'rinmayotgandir, balkim boshqadir. Aka, lekin molni sifat sorti bor-u. Ideal. Bu beshinchisi Oybek aka. Mana molni ko'ring. Hammasi shunaqa aka ajrab chiqqandan keyin. Bu beshinchisi bo'ldimi? Oldingi qismlarini ko'ring. Uni jonivorni baqlarni tortilib qolganmi bu mollar? Quruq qashiga ham yeyapti aka. Bu oltinchisi aka. Oltinchisi. Bu yettinchisi. Yettini bir hozir yettitasini bitta qo'yamiz aka. Aha, yettitasi bir savdo. Yettitasi bir savdo. Molni ko'ring akalar. Oyoq qo'l, orqa stoyka holati, beli aka. Hammasi mana shu yelkalar tepasi kelib ham ko'rib olavering. Kelib ko'rsangiz ishingiz bitishi oson bo'ladi-da. Nimaga desangiz, molda aka kelib ko'rgan odam bor-u, ishqiboz bo'lmasdan qolmaydi akalar. Ko'ring. Aka, Oybek aka, o'zimiz ham ustidan ketolmaganmiz aka. To'g'risi gap ko'rib turib. Nimaga bunaqa narsa arzon bo'lmaydi? Chiroyli narsa arzon bo'lmaydi. Arzon narsa chiroyli bo'lmaydi aka. To'ppa-to'g'ri. Ustiga kelib ko'rishsin, bitta olaman degan ham odam ham ikkita olishga harakat qiladi aka, biz ular sifatini ko'rib. To'ppa-to'g'ri aytadi. Aka, yettitasini bitta qo'yamiz. Hop. Hali 14 million 500, 14 million 300, 14, ular hali yo'q gap gapirish kerak yo'q aka. Bunday, yettitasini bir yerga olishsin. Hop, 14 dan chiroylab o'tib beraman aka. Tushunarli. 14 million so'mdan savdosi. Savdosi bor aka. Ko'rib turibsiz Oybek aka, bu yerda yettitasi yetti xil aka. Shunaqa, lekin mollarni borib pachkaligi ishonavering aka, alohida diqqatga sazovor deydi aynaqa. Hali mana bo'sh turibdi aka. Nimagaki bular arqonga tushmaganda bir qo'rib mashina chachilib yurgan. 14 million so'm savdosi bor. Savdosi bor Oybek aka, endi aytib qo'yaylik. Tanlab olish 14 million 500 dan aka. Hop. Ikkita olsa 28 million 500 ming. Yoqqanini tanlab olishaveradi aka. Endi Otabek, shuni minusini ham aytib keting. Yo'q, hali boshqalar aka, minusi ham bor. Shuni gapiring, gapiring. 500 ming plyus 500 ming minusi bor aka. 13,5 ga ham chiqarib beraman deb Ha, u bor narsa. Yo'q, misol bu narsani shu aka 16 million deganimni keragi yo'q. Narx qo'yishmasa aytdimi, sotishga narx chiqaramiz aka. Bag'da 6 dona metroqlari bor. Ketdi akalar, ko'ring. Bo'yini o'lchab qo'yinglar bularni. 95. Bu birinchisi aka. Hop. Mana ikkinchisi mana. Polvon. Ikkinchisi akalar, ko'ring. Bu uchinchisi Qoravoy aka. To'rtinchisi mana shu bet. Ko'ring jonivar turishini. Ko'ring akalar. O'ta geroy turar ekan. Bu to'rtinchisi bo'ldimi? Bu esdan beshinchisi aka. Beshinchisi. Haqiqiy buqa kalla ekan mana shu. Bu aytib ketaylik, endi tuzalib bo'lgan bo'lsa mana. Ko'ring. To'kilib bo'lgan aka, tadan jun chiqib bo'yapti. Behijolat. Bu beshinchisi. Bu shved oltinchisi aka. Tushunarli. Уже bu ham tulovni tugatib bo'pti akalar, ko'ring. Yaltirab qolibdi mol. 90 dan 95 gacha olishaveradi aka gavdalarni. 98 chiqadiganlar ham bor. Narx-navosi deyishadi bo'lsa Oybek aka, hammasini bir yerga olsa 12 million 500 dan aka, oltitasini. Tanlab olsa 300 ming so'm plusi bor. Men tanlab beray 500 ming so'm minusi bor aka. 12 millionga ham olish. 12 millionga ham mol bor aka. 12 million 800 ga ham mol bor aka. Tushunarli. Bo'ldi, videorolik. Aka, videorolikka yakun so'ramiz. Bunday. Hammasini bitta ham aytaman. Hop. 14 ga hop 12 million 508 qo'ydikmi aka? Hammasini bir yerga olsa 13 million 200 dan. Hammasini bir joyga 13 million 200. 13 million 200 ming so'mdan son 13 dona aka. 13 million 200 ming so'mdan telefon qilsa xayriga o'tib beraman. Tushunarli. Obunachilar, videorolikni ko'rdingiz. Xudo xolasa olganga sotganga Alloh taolo baraka bersin. Kamchilik uchun xafa bo'lmaysiz aka, lekin bo'zaylar haqiqatdan chempion. To'g'risi, haqiqatdan chempion ko'rsatib berish to'g'risi men uchun to'liq bo'lmadi. Lekin kelib ko'rib yo chaqirtirsangiz afsuslanmaysiz. Like bosib do'st birodarlarga jo'natib qo'yaverasiz akalar.